Sevgi bu kəsərlik mi? Nəhət ki, sevgi bu kəsərlik bulsə. Sevgini kəsərlik dərəcəsi gə borgən türü nevruz deyilədi. Qaramlik, addiksiya, yəni bir insonga tobe bo'lib qolish, o'zini tobe dek his qilish bu qaramlikdir. Keling, bugun sevgi bilan va psixologik qaramlik, ya'ni miyaning qaram bo'lib qolishi, majnun bo'lib qolishi haqida gaplashib o'tsak. Bu haqda nimaga inson sevib qoladi degan kitobimda va mana shu kitobni davomi bo'lgan nimaga inson xiyonat qiladi degan kitobimda aniq ma'lumotlar, aniq ilmiy to'plangan ma'ruzalar, insonlar taqdiri haqidagi aniq fikrlar va yechimlar berilgan. Bugun esa o'sha sevgi kasallikmi? Qaysi darajasida sevgi kasallik deyiladi? Degan savolga aniq javob beramiz. Sevgi va o'sha bir insonni yoqtirib qolish ikkita narsa. Agar siz degan so'zdan fikr boshlansa, ya'ni sensiz, sizsiz degan so'zdan fikr boshlansa, bu qaramlikdir. Ya'ni inson boshqa bir insonni insonsiz hayotini mazmuni yo'qligini, o'sha insonsiz hayotni abgor, hayotni rasvo, hayotni bir tundek, qop-qora zulmatdek his qilsa va o'sha inson hayotiga kirib kelsagina yorishsa, o'sha inson bo'lsagina quvonch kirib kelsa, o'sha insonni eslagandagina butun tanasi, xayoli bir zavqga to'lsa, demak bilingki, bu inson sizsizlik rejimida yashayapti. Buni otini hali majnun bo'lish deyiladi. Ya'ni o'sha insonni hayotidagi birinchi muammo majnun bo'lish muammosidir. Har doim eslayverish, u odamni kuzatayverish, nazoratga olish, o'zini nazorat qilishni taklif qilish, sizsiz hayotim bo'lmadi, siz borsizki men yaxshi yashashim boshlandi degan bir sizsizlik rejimini aytaverish, o'sha orqali yig'lab olish, o'sha orqali bir g'amginligini yig'lab bildirish. Buni hammasi sevgini birinchi etapi, ya'ni majnunlik etapi deyiladi. Ikkinchi etap, ikkinchi muammoni, o'sha majnunlik ikkinchi muammoni paydo bo'ladi. Sizsiz men rasvoman. Sizsiz men musibatdaman, siz bo'lmasangiz qorong'u tund va zulmatdaman, siz bor ekansiz men yorug'likka chiqdim, hayotimda bitta ham odam yo'q edi, faqat siz paydo bo'ldingiz, faqat siz uchun yashayman, sizsiz men uchun dunyo qorong'u. Ya'ni suitsidal fikrlarni boshlanishi majnunlik, qaramlik, nevrozni asosiy belgisi. Miyada bitta o'sha inson haqida uyg'ongan zahot, ko'z ding etib ochgan zahot o'ylayverish. Undan keyingisi ikkinchi muammoni yetaklab keladigan ikkinchi sevgi nevrozini ikkinchi qadami bu xiyonat. Xiyonat. Xiyonat oddiy xiyonat emas, o'ylab topilgan xiyonat. Ya'ni sizda imkoniyatingiz bor edi, menga telefon qilmadingiz. Sizni imkoniyatingiz bor edi, mana voz kechdingiz, o'ylab ko'rmadingiz, ishga almashtirdingiz, o'rtoqlaringiz bilan vaqt o'tkazishga jazm qildingiz va bu ssenariyni destruktiv turi o'z-o'zini aldash. Ya'ni u meni aldayaptimi, men uni aldayapmanmi? Menga to'g'ri keladimi yoki ketsammikan? Ishonmaslik meni ishontirdi, bu ishonchi rostmikin, yolg'onmikin? Konstruktiv bo'lganda esa mana shu inson bir-biri bilan kelishib oladi va sevgi nevrozda davom etmasdan endi reallikka ko'chib qonunlar paydo bo'ladi.
qachon bir-birimiz bilan telefonlashishimizga vaqtimiz bo'ladi. Agar telefonlasha olmasak yoki so'rov surishtirish ishlarini qila olmasak, bir-birimizni qanday tushunsak bo'ladi degan chegaralar, qonunlar paydo bo'lsa, bu sevgi konstruktiv sevgiga qadam qo'yadi. Destruktiv sevgiga qadam qo'yishi bir-birini ayblash, kutish va o'sha ma'lumotlardan bir-biridan musibat paydo qilib, yig'lab olish, arizlab olish, xafa bo'lish, urishib olish, keyin yana yarashib olish, keyin yana topishib olish, topishib olganda bittasi kechirim so'rash, bittasi kechirish, undan keyin yana mash sikl paydo, yana boshqadan paydo bo'lishi. Endi o'sha sevgan odamni o'zini sevishi yoki sevmasligiga ikkilanishi bu sevgi nevrozini 3-chi bosqichidir. Mana shu sevgan odam nima uchun sevyapman? O'zi men nima qildim? U menga nima qildi? Faqatgina urushlardan iborat bo'ldi-ku. Hayotimiz nimaga yaxshilikka o'zgardi? Nimaga o'zgarmadi? Deb ikkilanish bosqichi bu sevgi nevrozini 3-chi bosqichi va bu destruksiyaga ketayotgan ikkita yoshni emotsional haligi bir-biridan bezib ketish bosqichidir. Undan keyingi bosqich endi yolg'on bosqichi. Bu yolg'on bosqichida sen meni aldading, men senga ishongan edim, men sendan kutgan edim, men seni shunaqa deb o'ylagan edim. Unaqa chiqmading ekan, unaqa emas ekansan, men seni jonimdan ham yaqinimda o'tdim, jonim bergim keluvdi, umrimni senga tikkim keluvdi. Men sen uchun ishlayotgan edim, seni eslaganim uchun hayotda kuchim paydo bo'lgan edi. Aldading, bajara olmading, epla olmading, ishonchimni oqlamading va mana shu sevasanmi, sevmaysanmi janjalni oshkora janjalga o'tish bosqichidan keyin endi bir-birlarini yomonlash bosqichiga sevgi nevrozida o'tiladi. Yomonlash bosqichida endi anu inson bu insonni hayotiga haqiqatan yaxshiliklar kiritsa ham endi kech bo'ldi. Mana shu narsani ertaroq qilish kerak edi. Endi birdan, endi foydasi yo'q. Endi meni sevgim ketib bo'lgan, yo'qolib bo'lgan. Boshqadan sev bo'lmaydi. Illyuziyalar, bitta gapni xuddi nima deydi, aylanib qolgan plastinkaga o'xshab, bir-biriga aytaverish, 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 undan keyin ko'mish bosqichi keladi. Sevgi nevrozini ko'mish bosqichida bir-birlarini mazg'avaga ko'mishadi, urushga ko'mishadi, dedi-dediga ko'mishadi, yoki yig'iga ko'mishadi, yoki ichki aytaylik ichki g'amga ko'milib olishadi, depressiyaga ko'mishadi, odamlarga ishonmayman deydi. Sevgi betta aytormas, jonni bermoqchi bo'lgan odam aytormas. Bu ikkita nevroz holatiga tushgan odamni sevgi deb nomlab bir-biriga nevroz holatlarini nima deydi? Oldi berdi qilishi, savdo qilishi, savdo sotiqidir xolos. Savdo sotiqda qanaqa turlari bor? Korzinkaga kirasiz, tanlaysiz, yaxshi ekan deysiz, pulni berasiz, sotib olasiz, chiqib ketasiz, ochsangiz u brak chiqadi, yomon ekan deysiz, qaytasiz, tashlab ketasiz, pulingizni ololmaysiz, jalba yozasiz. Xuddi shunaqa narsa bu ham. Xuddi bu ham shunaqa narsa. Sevgi nevrozi, tobelik, qaramlik, yig'i, sevgi nevrozidan keyingi motam, depressiya. Sevgidan keyingi depressiya holatlarida sizga yordam kerakmi? Siz bu virtual sevgilarni yoki hayotingizda bo'lib o'tgan siz noloyiq deb hisoblagan sevgilarni unutishni, bu hissiyotlardan battaraf bo'lishni xohlaysizmi? Siz o'sha qaytadan hayotga yangitdan tug'ilib, yangitdan o'zingizga, seva olishingizga va yaqin insonlaringizni qanaq qilib nevroz sevgisi emas, bir-birini tushunish, bir-biriga hamkorlik qilish, bir-biridan quvonch topish, bir-biriga qo'llab-quvvatlovchi insonga aylanish etaplarini qaytadan o'rganib tushunib, va endi xato qilmasdan yashashni xohlaysizmi? Sevgi nevrozidan qutuling.
bizga murojaat qiling. Ayniqsa yopishqoq fikrlar. Aldandim, ishonchim qolmadi. Aldandim, ishonchim qolmadi degan yopishqoq fikrlardan ham qutulishingiz kerak. Bizga murojaat qiling. 90-944-46-12 raqami. doktorzebunso.uz sahifasida barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Sevgi nevrozining bu bosqichlarini qaysi turda bo'lsangiz ham, biling, siz tezroq chiqib ketishingiz kerak. O'sha odamni hayotingizdan unutib yo'q qilib emas. Siz motam saro sevgi yoki sizni ko'madigan g'amgin qabrli onasi sevgi emas. Siz konstruktiv, real sizni hayotingizni yaxshilikka yetaklovchi ishonchli hamkor munosabatlar sevgisiga tayyor bo'lishingiz kerak. Bu esa ilm, bu esa ishonch, bu esa tahlil, mushohada, mulohaza. Miyangizdan o'chirib beramiz. Qalbingizdan ham ishonch urug'larini undirish bizning ilmimiz va sizning harakatingizga bog'liq. Yaratgandan ulug' ne'matni, mehrni, bir-birimizga bo'lgan ishonchni so'rab qolgan holda siz azizlarimga, men va mening komandam yordam bera oladi. Bizga murojaat qiling.